Ukrainada halok bo'lgan Xiva xon haqida bilasizmi? Bu xon Xivaning so'nggi xoni hisoblangan Said Abdullah xon hisoblanadi. Bilamiz 1920-yilda, ya'ni bolsheviklar tomonidan Xiva xonligi tugatildi va Said Abdullah xon ham taxtdan ag'darildi. Va Said Abdullah xon shu Xivada yashab turgan vaqtida Xivada qo'zg'olon ko'tariladi. Ana bundan qo'rqqan ruslar uni, ya'ni taxtdan nomzod da'vogarlar kim bo'lsa, ya'ni uni 3 ta o'g'li, jiyani, ukasi hammasini Toshkentga olib keladilar. Toshkent 2 hafta o'tgandan keyin Samaradan esa Moskvaga olib boradilar va shu yerda lagerda saqlanib ular. Kutilmaganda 1922-yilga kelganda 12-fevral kuni buni oila a'zolari, barcha erkak nomzodlarni ozod qilib yuboradilar va bular aytadiki, ishlanglar deb aytiladi. Bular beda na rus tilini, na boshqa tilni biladilar. Ham bular alidan shu yerdagi aholi ishlarni bilmaydilar. Keyinchalik esa bularni Ukrainaga olib boradilar. Ukrainadan ukrain tilini bilmaydilar. Bu yerdagi qo'llanmachilik hech bir ishlar qo'ldan kelmaydi. Ma'lum bir muddat Kan shahrasida Said Abdullah xonning o'zi ish edi. 1932-yilga kelganda esa Ukrainada ocharchilik yuz beradi. Ana keyinchalik Said Abdullah xonning o'zi 33-yilga kelganda esa kasal bo'lib yotib qoladi. Bir oy yotib qoladi. Keyinchalik unga Said Abdullah xon dizentiriya tashxisi qo'yiladi. Ana ma'lum bir muddatdan keyin Said Abdullah xon qaytishni istedi, lekin qaytib bilmaydi. Sababi uni quloqqa chalmadi. Navla Xiva xonligida mana oila a'zosi talanchilik qilib o'tdi. Bolalar har bir uyga kirib qizlar sadaqa so'rab o'tdi degan gap so'zlar uni quloqiga yetib keladi. Lekin bunga rus hukumati rozi bo'lmaydi va oxirgi Xiva xoni Said Abdullah xon 1933-yilda Ukrainada halok bo'ladi.